Ma'lum bir vaqt o'tgandan so'ng uyingizdagi rom yopilishi qiyin bo'lib qolyaptimi? Romni yopgan vaqtingizda uning tavaqa qismi ancha qiyinchilik bilan yopilyaptimi? Bugun mana shu muammoga hech qanday ustalarni chaqirmasdan turib, uy sharoitida qanday yechim topishini birgalikda ko'rib chiqamiz. Buning uchun bizga maxsus 6 qirrali kluch kerak bo'ladi. Bu kluch yordamida romning pastki oshiq-moshiqlarini qayta sozlaymiz. Dastavval, demak biz pastki oshiq-moshiqning qopqog'ini olib tashlaymiz. Shundan so'ng maxsus kluch yordamida soat strelkasiga qarshi buraymiz. E'tibor beradigan joyi qayta sozlash nuqtalari 2 ta. Biz hozir yuqori qayta sozlash nuqtasini amalga oshirdik. Shuningdek, ikkinchi nuqta esa mana bu joyda hisoblanadi. Endi biz ikkinchi qayta sozlash nuqtasida ishlarni amalga oshiramiz. Ana endi rom tavaqasini yopib tekshirib ko'ramiz. Mana ko'rib guvoh bo'lganlaringizda hech qanday muammo mavjud emas. Shu o'rinda bir narsani ta'kidlab o'tmoqchimiz. Demakki, oshiq-moshiqning yuqori sozlamalar nuqtasi romning tepaga pastga borib kelishini, uni pastga sozlamalar nuqtasi esa romni to'g'riga va orqaga borib kelishini ta'minlab beradi. Akfa, samaradorlik biz bilan.